yashashlarining kunlarida, dunyo kezding ajdodlarning yo'llarida. Yangrayapsan sen shoh Bobur so'zlarida, tillar ichra bir donamsan ona dilim. Ko'ngillarni zab etdi ko'p dostonlaring. So'zing birla yashnab ketdi bo'stonlaring. Qolib ketdi qadimda ko'p armonlaring, tillar ichra parvonamsan ona dilim. Birgalikda ochdik necha dovonlardan, joningga qasd etgan qancha to'fonlardan. Ustun kelding barcha davru davronlarda, tillar ichra pinhonamsan ona dilim. Navoiydan qolgan mangu merosimsan, ajdodlarga ko'maklashgan mezonimsan. Tarixchilar hayron boqqan jamolimsan, tillar ichra mardonamsan, ona tilim. Dunyo maydonlar ichra taralding sen, Temurbekning siymosida yaralding sen. Adolatli qonun deya qaralding sen, tillar ichra durdonamsan ona tilim.